Bismillahir-Rahmanir Rahim. Keling, arab tilida gaplashamiz. Kitobi asosida tayyorlanayotgan navbatdagi 70-chi darsimiz Ana muvazzof kabir. Men katta xizmatchi deb nomlanadi. Hal anta muvazzof fi hazal bank? Siz bu bankda xizmatchimisiz? Na'am. Ana muvazzaf kabir. Ha. Men katta xizmatchiman. Hal anta al-mudir? Siz mudirmisiz? La. Yo'q. Hal anta muvazzaf fil isti'lamat? Siz ma'lumotlar byurosida xodimmisiz? La. Fi shubbakil umlatil ajnabiyya? Chet el valyutalari oynasidami? La. Ana bawabul bank. Ana aftah babal bank va ana aqfil babal bank. Yo'q. Men bank qorovuliman. Bank eshigini o'zim ochaman, bank eshigini o'zim yopaman. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.